assalomu alaykum o'zbekcha futbol uh, bugun terma jamoaga atalgan sonida uh, ofisimizga uh, uh, mehmon chaqirganmiz bugun jamoliddin bobojonov sport sayti mehmoni bo'lyaptilar va shuningdek karim xudoyqulov bilan birgalikda bugun uh, ertangi o'zbekiston va birlashgan arab amirliklari terma jamoasiga qarshi bo'ladigan o'yin haqida va uni atrofida bugungi terma jamoa va uning holati va uh, undan kutayotgan narsalarimiz haqida umuman terma jamoa haqida -ha gaplashamiz assalomu alaykum xush kelibsizlar السلام عليكم السلام عليكم siz bugungi terma jamoani hozirgi eron bilan o'yindan keyingi holati biroz xeyt ko'payib ketgandek emasmi yoki bu xeytga loyiq o'ynadimi eron bilan o'zbekiston xeyt deganingizda tanqid shunaqa tanqid yomon munosabat endi bu qaysi tarafdan qarab qarashga bog'liqda masalan tanqidlar ham arzigurli chunki eron bilan biz biznirang o'ynab bir achkooli bo'ldi demasangiz boshqa bir odamni xursand qiladigan qornini to'ydiradigan bironta narsa ko'rmadikda o'yinda umuman qaytanga savollarimiz ko'paydi o'zi shimoliy koreya qirg'iziston bilan o'yindan keyin ham savollarimiz ko'p edi lekin natija bor edi ha nd natija borligiga e, sal pauza qilib turganlar ham endi eron bilan o'yindan keyin barallal gapirish boshladi va o'sha savollarni e, berishni boshladi o'shaning uchun bu to'g'ri hattoki g'alaba bo'lsa ham xeyt qilishsa unaqa muammo joyi yo'q bunga terma jamoamiz to'g'ri qarashi kerak avvalambor o'zbekiston eron bahsida natija va o'yinni tanqid qilmaslik kerak eronga qarshi boshqacha o'ynash sal qiyinroqda eron o'yin taraflama bizdan baribir ham ustun bo'ladi lekin bu yerda tanqid qilinayotgan jihat bu aynan reaksiya bo'lsa kerak reaksiya emas reaksiyasizlik tanqid qilinayotgan bo'lsa kerak mani fikrim shunaqa turnir jadvalidagi holatimiz bizni biroz quvontirayotgani rost lekin hammasi oyoq osmondan bo'lib ketishi mumkinmi qatar va birlashgan arab amirliklari ya'ni o'yindan chiqdimi yo hali hech narsa hal bo'lmadimi ya'ni qaysidir ma'noda juda ko'plab nashrlar yozyapti xuddi o'zbekiston eron tepada bo'lib qoldiyu bir xil achko bilan ba bilan qatar pastda bo'lib qoldi o'zi bu bosqichda ikkita to'g'ridan to'g'ri terma jamoa keng bosqichga yo'l oladi uchinchi va to'rtinchi o'rinni egallagan jamoalar keyingi bosqichga yo'l oladi shunday ko'rinyaptimi sizlarga ham yo bu aldamchi bo'lishi mumkinmi qatar yoki ba h davrada qo'shib yuborishi mumkinmi yoki eron va o'zbekistonni <produ> hali vaqtlimi <apprentice>. asosiy favorit deyishga to'g'ridan to'g'ri yo'llanmaga vaqtli vaziyat hali keskin o'zgarib ketishi mumkin hali bor yo'g'i uch tor o'tdi asosiy o'yinlar oldinda o'shaning uchun kimdir endi <ex> <satellindi> yetakchiligi eron yetakchiligi aniq o'zbekiston hali guruhda biz yetakchi bo'lib turibmiz vaziyat o'zgarishi mumkin amirliklar hamda qatarni safdan chiqarmaslik kerak hattoki qirg'iziston bilan shimoliy koreya masalan jahon chempionatiga chiqishga davogarlik qilmasa ham qanaqadir muammolar tug'dirishga bosh og'riq keyingi bosqichga yo'l olishga intiladi baribir bosh og'riq bo'lishga yetadida o'shaning uchun man hali guruhdagi vaziyatni bir qanaqadir <galli> biz uchun uh, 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 bir hali pozitiv tarafi yo'q yagona anaqasi biz yetakchi bo'lib turibmiz hozircha bu quvontiradi mana shunaqa har bir turdan keyin mana shu joyimizda tursak shunda juda yaxshi bo'ladi man ko'p kuyundim ko'p gapirdim bu masalada bizga kalendar juda qulay keldi keldiyai hmm. taqvim juda qulay keldi biz deyarli hech qachon bunaqa taqvim bilan o'ynamaganmiz bu bu bosqichda işte. biz uh, shimoliy koreya bilan uyda boshlayapmiz e, yarim soatlik yo'l samolyotda bishkekka borib ikkinchi o'yinni o'ynayapmiz e, va uyda ketma ket e, guruh yetakchilarini qabul qilyapmiz startda ha e, bu juda zo'r bu, bu birinchi davra bizga qanchalik qulay bo'lsa ikkinchi davra shunchalik noqulay o'shaning uchun biz topadigan nonimizni shu birinchi davrada topishimiz kerak o'shaning uchun man baribir o'ylayman shu eron bilan durang aming biz guruhda hali o'rnimizni yo'qotmagan bo'lsak ham boshqa qilmasak ham ikki ochko yo'qotdik endi o'yinni ko'rib to'qson daqiqalik o'yinni ko'rib biz bir bir ochko ishladik deyapmiz endi agar anaqa jadvalga qarasangiz biz ikki ochko yo'qotdik o'zi bitta narsa borda osiyo terma jamoalarini orasida avstraliya janubiy koreya terma jamoalar ochko yo'qotadi misol uchun ikki ming o'n to'rtinchi yilgi jahon chempionati sanlashda o'sha janubiy koreya ikki ming o'n sakkizinchi yilda ham suriya bilan durang o'ynab ochko yo'qotgan paytlari bo'lgan ular startda ochko yo'qotib olishadi lekin oxirida baribir ham ular kerakli ochkolarni olib ketib qo'shib ketadi hozirgi holatda birlashgan arab amirliklari qatar man to'g'risi unaqa qo'shadigan terma jamoalar sira -ter sirasiga qo'shmayman o'sha qo'sha oladigan terma jamoalar sirasiga qo'shmayman va o'zbekistonni ham unaqa terma jamoalar sirasiga qo'shmagan bo'lardim o'zbekiston ularga o'xshamasdan shunchaki balansda o'ynab berib misol uchun qirg'iziston respublikasi qirg'iz respublikasi va shimoliy koreyaga qarshi o'yinlarda maksimal ochkolarni olsa ham manimcha ikkinchi o'rin ikkinchi o'rini olish ehtimolimiz sal yuqoriroq mani fikrimcha hozirgi ko'rinib turibdiki bugun endi sekin birlashgan arab amirliklari terma jamoasi haqida fikr almashishni boshlaymiz bento bugun mashg'ulot to'g'rirog'i matbuot anjumanida ishtirok etdi va o'zbekistonni yaxshi o'rganganini vaziyatdan kelib chiqib reaksiya berishga tayyorligini kataniya ba'da ishlaganini batafsil aytdim man bundan o'zbekistonni shimoliy koreyaga qarshi o'yinidan keyin matbuot anjumanida bekorga qiziqhib ketmagdimda o'shanda aytgundim birlashgan arab amirliklaridan anaqa kelganda o'shanda man qatarda ko'rdim shu insonni futbol analitiki u yevropani juda ko'plab mamlakatlarida tajriba oshirgan katta jamoalarda ishlagan bu hazil odam emasda bu bir paytlar portugaliya terma jamoasini tahlilchisi bo'lgan odam bir paytlar va u kelib toshkentdagi shimoliy koreya bilan o'yinni mana bunaqa bizda de tahlilchi deganda de kamerani qo'yib qo'yib turadigan odam tushunadiyu uni o'sha oftsaytlarni sonini yozypt burchak to'plarini yozyapti qaysi manatdan hujum bo'layotganini yozyapti man ikki marta oldiga borib ham kelgandimd uchinchi safar yonidagi sherigi sen nima yo'qotib qo'yding be deb ketkazib yani orudim man atrda bu o'sha odamni toshkentda ko'rganimda man o'zi xavotir olgandim ozgina baribir chunki bentuni yevropada taktikani anaqasi deb aytishadi taktik murabbiy deyishadi juda yam taktik pragmatik bo'lmasa ham taktik murabbiy biladi har doim kontr argument berishga yoki konter taktika qo'yishga hop va ertaga bizga o'yinda syurpriz namoyish etishi mumkinmi nima kutsak bo'ladi ertangi o'yindan shu biz futbolimiz tarixida e'tibor bergan bo'lsanglar amirliklarchalik bizga to'g'inoq bo'lgan jamoa yo'q hatto jahon chempionatidan olib qolganiz deyarli bir bir oyog'imiz bilan olimpiadaga chiqadik o'n ikkinchi yil abramov yordamibilan i no a o'shani uchun u milliy jamoamizni ham qarasanglar o'sha anaqada o'sha birinchi jahon chempionati saralash to'qson sakkizinchi yilgi jahon chempionatida ham aynan amirliklarni hisobiga chiqaolmaganmiz bundan keyin ham ba'zi anaqalar bo'lgan masalan osiyo kubogi saralashlarida jahon chempionati saralashlarida amirliklar bizga ko'p muammo tug'dirgan ayniqsa uyimizdagi o'yinlar masalan mirjalol qosimovning birinchi marta milliy jamoaga muabbiy bo'lganda istefoga chiqishiga amirliklar sabab toshkentda yutib ketgan paxtakor stadionida yutib ketgan e, va eng e, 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 qizig'i ular aynan biz e, kutmaganimizda qiladi bu ishni hozir ham biz deyarli kutmayapmiz gap anaqa murabbiyda emas shunaqa biz uchun noqulay jamoa u ayniqsa uy uchrashuvlarimizda biz amirliklar bilan statistikani men yoddan bilmayman qarab ko'rishrak uyda yutmaganmiz to'rtga to't safarda yaxshiroq o'ynaganmiza ularni bu yoqda ko'proq yutganmiz adashmasam to'rtta o'yinda biz yutganmiz to'rta o'yinda amirliklar ikkita o'yinda turang o'ta jiddiy qarash kerak va turnir jadvalidagi holatimiz ham ertangi o'yinga o'ta jiddiy qarashimizga iqtaydi bu oddiy o'yin emas to'g'ri uh, bu erona emas lekin oddiy o'yinemas eronga nisbatan osonroq bo'ladimi baribir o'yin yo'q oson bo'lmaydi eronga nisbatan eronga qaraganda hayajon ko'proq bo'lsa kerak manimcha bu uchrashuvda chunki eronni biz salohiyatini bilamiz qanaqa kuch qudratga egaligini birlashgan arab amirliklari bilan oxirgi marta kki ming o'n beshinchi yilda o'ynaganmiz ancha bo'lib ketdida bu o'yinga hozir birlashgan arab amirliklari aynan qanaqa holatda qanaqa formada bizga qarshi ular taktikasi qanaqa bu narsani aniq bilmaymiz eronga qarshi uchrashuvda sakson foiz durang bo'lishini o'zimiz ham ich ichimizdan his qilganmizda baribir ham g'alabani xohlagan bo'lsak k lekin bu uchrashuvda qanaqa bor ekan degan taassurot borda man birlashgan arab amirliklari terma jamosini o'yinini o'rgandim ikkita katta o'yinni to'liq ko'rib chiqdim va shunda tushundimki ularda ham bizga o'xshagan kasallik bor ya'ni ular ham pozitsion futbol o'ynashdan ko'ra kонтtr atakaga suyanishni yaxshi ko'rar ekan ko'proq va bizga qarshi o'yinda ancha buni murabbiy ham aytib o'tdiku bugun juda orqadan qo'yadi himoyani juda tartibli o'ynashga harakat qiladi deb va qatar ustidan qozonilgan g'alaba ham tartibli himoya va to'g'ri yo'lga qo'yilgan qarshi hujum mevasi edi o'zi aslida shu sabab ertaga ikki jamoa ham passivlik qilsa bilmadim masalan bizga aytganingizdek stilistik jihatdan biroz noqulay bo'lishi mumkin masalan eron ehtiyotkor lekin oldinga o'tadida baribir baribir bo'sh zona beradi birlashgan arab amirliklari umuman bo'sh zona bermasligi mumkin va biz beshta himoyachi bilan tushib yana o'sha qanotda bu qiyinda mana qanotga o'tqazadigan bo'lsa to'pni ikkiga bir o'ynaydi yo masharipov ikkiga bir o'ynaydi yo hojimat erkinov tushsa u yoki abbos tushsa yoki eldor ostoncha uh, farqi yo'q ikkiga bir o'ynaladi qanotda chunki ular ham balki uchta bilan o'ynash chunki bento shama qilib o'tib ketdi bizni qo'yadigan kontr boshqa sxemamiz bor deb portugaliyalik murabbiy o'shaning uchun ertaga haqiqatdan ham bizga biroz noqulay bo'lishi mumkin eron bilanku endi anchadan beri o'ynayapmiz uchta ketma ket o'ynadikku o'zi bir birimizni ham ancha tanib qoldi bilib oldik bir birini biladi imkoniyatini baribir bu yerda baribir bir birini tiyib turish bor bu yoqda bilmadim nima taqdim etadi va bitta xursand qiladigan tomoni birlashgan ab amirliklari jamoasi manimcha eng qimmat futbolchisi fabio lima toshkentga kelmadi u o'zi toshkent toshkentda tug'ilgan bir bir ikki ming o'n to'rt ikki ming o'n beshinchi yilgi mavsumlarda uni alvasul anaqadan o'tkazgan ekan eshitgan bo'lsangiz kerak o'zbekiston fuqarosi sifatida osiyo osiyolik limitidan o'tkazgan u keyin u hujjat boshqa odamga tegishli bo'lgan yo'qolgan pasport bo'lgan ish qilib а kasha, kasha mалашhа lekin o'sha sababli baribir ehtiyot shart kelmas ekanligimi ma, ma va man xursandman o'sha qachonlardir bizni pasportimizni shunga berishganidan bizni pasportimiz yordam berdi mana shu u, u baribir hal qiladigan futbolchi u десяткаni o'ynaydi uh, u jamoa hujumini quradi finishi bor o'shaning uh, uchun uh, yaxshi bo'libdi o'sha paytda bizni pasportimi o'sha moskvada yo'qolgan birodarimizni tanishimizni pasporti yordam berdi bizga o'n yil oldin va bu endi futbolchilar buni ko'chirish kerak hisobga man o'ylamayman agar bintu xohlasa o'zbekistonni yutishiun katta muammo emas <coughs> o'zbekiston hozir so'nggi yillardagi eng qiyin ahvolda ya'ni o'yin tashkil etish borasida juda achinarli holatdamiz endi man to'g'risi bu amirliklar o'yinidan oldin bu gaplari gapiraman deb demadim lekin hozir gapiryapman bizni o'yinimizni murabbiy tahlil qilsa o'zbekistonni ustidan oson g'alaba qilamiz deb o'ylayotgan bo'lishi ham mumkin chunki bizga qarshi pressing o'ynasa bo'ldi u siz amirlik bo'lishingiz ham shart emas bangladesh ham hozir muammo tug'dira oladi bizning terma jamoaga qaraganda bizga qarshi pressing futbol ko'rsatsangiz bo'ldi eron ko'rsatib berdi o'n kishi bo'lib bizga qarshi pressing qildi biz tepib yubordi biz a, biz faqat tepib yuborish bilan shug'ullandik <imités> o'zimizdan bir birikishkan bo'lgan raqibga xuddi biz bir birikishgan bo'lgandek o'yin o'tkazdik va shuning ichida bizda xohlagancha standart vaziyat yaratdi eron bir marta penalti ishladi va xudoga shukur bir marta o'tir bir marta o'tkir anaqa qildi biz bironta vaziyat ham yarat olmadik eron <imités> bilan o'yinni ko'pchilik hozir yaxshi o'ynadik deganday qildinglar sizlar man tushunmadim ham nimasi sizlar buyoi eronning nimasi eron man so'nggi yillarda ko'rgan eron eng kuchlisi kecha bizga qarshi o'ynadi o'sha bizni bir birikishgan bo'lib dab dalamizni chiqarib darvozamizga ge, tiqib ketdida mana biz yaxshi biz biron marta uch marta to'pni bir birimizga oshira olmadik mens sizga oshirgan to'pni siz e, yodgor yetkazib olmadingiz men bunaqa nochor o'zbek futbolini ko'rmaganman yo'q biz qanchalik qiynalsak raqiblar ham qiynalyaptida hech qanaqa qiynalgani yo'q ular bizni eski tariximizga <laughs> qarab o'ylab ko'ryaptida sakkizinchi minutgacha biz biron marta hattoki e, bir birimizga to'g'ri to'p oshirmadik ya'ni to'p menda bo'lsa sizga oshirsam biron marta siz shuni to'xtatib davom ikkinchisiga davom ettiraolmadingiz keyin biz to'pni e'tibor beringi eron bilan o'yinni ko'rib chiqinglar ayniqsa birinchi taymini dushmanga to'p oshirganday oshirdik biz hech qachon yerdan mana bu rus tilida пyятка deydi mana shunaqa qilib shu oyoq bilan unga qulay bo'lgan oyog'iga tashlab bermadik biz utlh faqat o'sha tarafga tashlab berdik va ko'proq sakratib tashlab beramiz e, dushman bunaqa o'ynamaydi bir qarab ko'ringlar man endi futbolchilar ko'rsa ham aytaman hech kim masalan to'g'risi ispan futboli vakillari o'sha ko'rsa bular futbolchimim deb o'ylashdida to'g'risi man ko'rib stadionni ko'rib umuman hayron qoldim qanaqa qilib bular nimaga bu gun urushib qolganmi butun jamoa bir biri bilan shunaqa kelishganmi yo eronni mana shunaqa qilib yutamiz deganmi deb umuman tushunmadim yo'q <laughs> shunchaki biz tarkibda hozir mana balans yo'q mana o'n bitta futbolchi maydonda mana o'n bitta futbolchi maydonda himoyada misol uchun <laughs> o'zimizn yarim maydonimizda sakkizta futbolchi bor ularni yarim maydonida uchta futbolchi bor o'zimizn yarim maydondagi futbolchilar eronda uchta futbolchisi keli pressing qilsa ham to'pdan qutulishga harakat qiladi risk qilishga harakat qilmaydi a narigi yarim maydonda esa uchtagina futbolchimiz bor yo'q bu yerda qiyin o managap bizga umuman aloqasi yo'q bizning hozirgi milliy jamoamizga katanis jamoasiga de, pressing degan tushuncha umuman aloqasi yo'q bitta narsani aloqasi xato qilmaslik himoyada taktika degan e, so'zni ham o'ylab ko'rish kerak aloqasi bormi yo'qmi biz jamoamizga hozir to'g'risi eron o'yiniga juda kayiat sal oldinroq surilib o'ynasa menimcha yo'q gap gap bunda emas hozir bitta narsa juda muhim faktor qolib ketyaptida e'tibordan chekkada katanetda b reja yo'q ekan yo'q unda yo'q ekan bu aniq ikkinchidan uni yo fikrlashi biroz orqaroqda yoki biz uni tushunmayapmiz bilmadim lekin eron bilan o'yindagi eng katta bizni fojiamiz eron bilan uchrashuvdagi eng katta og'ir ahvolga bizni tushirib qo'ygan narsa bu tarkibni judayam uh, hamma oldindan bilishi har bir futbolchini funksiyasini bilish buni o'rganadi hamma baribir hato shimoliy yana ha tahlilchisi manimcha bunga aqli yetsa kerak endi ularga hurmat saqlagan holda aytayapman odil hamrabekov bilan otabek shukurovni ikkalasidan bittasi formada bo'lmasa ham masalan yo bittasi charchoq'da bor yoki bittasi tonusda emas bittasi o'ynamayotgan ega bo'lmasa bizni o'yinimiz chiqmaydi bo'ldi lekin odilni yoki otabekni almashtiradigan variantni katai tayyorlanmagan yoki himoya chizig'ini qanot himoyachilarini o'yini juda ko'p narsa primitiv hamma narsa sodda soddalikni ustiga qurilgan hozir futbolda bu narsani yengish oson bo'lib qoldi ya'ni taktika strategiya ayt hozir manau bir gap rosa moda bo'ldiyu hamma futbol o'ynashni o'rganib olgan degan biz esa o'sha hamma biladigan futbolni o'ynayapmiz mana muammo nimada baribir bitta fishka bo'lishi kerak yo'q bizni fishkamiz yigitlar bizda o'ta hozir haqiqatdan ham endib babayan aytuvdi bir davrlar tarixdagi eng kuchli jamoa degan babayan bilan bahslashsa bo'ladi lekin tarkib borasida hozir masalan man shu jamoani kimdir aytsa bahslashmagan bo'lardim tarixdagi eng kuchli terma jamoamiz desa tarkib borasida man bahslashmagan bo'lardim qo'shilaman va albatta bahslashmagan bo'lardim shuning evaziga biz hozir qanaqadir e, anaqada turibmizda ya'ni yigitlar uzoq yillar davomida bir, -bir biri bilan o'ynagan va katanisning o'sha e, toshdek qotgan tarkibi u e, bu yerda mana manakatas biladi juda aqlli odam masalan kelmasa ham bollar qila oladi kelsa ham shu chunki murakkab narsa yo'qda bu yerda nimaga tarkib almashtirmaydi chunki aynan qo'shimcha bir yangi taktika yo'qligi uchun bular o'zi bilgan futbolni o'ynasa ham masalan biz eronda jamoa bilan amallab durang o'ynay olamizda endi bu yerda sal kamlarni ishlatib yangiliklar qilsak albatta yutardik lekin katansga bu narsa kerak emas u o'zini sog'ligi bilan band bunaqa risklar ya'ni tavakkal ishlar kerak emas siz tarkibni almashtirsangiz shunga qarab taktika qurishingiz kerak albatta hamma narsani qaytadan qilishingiz kerak unga kerak emas hmm. germaniyada e, faoliyat olib boradigan e, bir vatandoshimiz bor endi e, u bo'lib ketgan murabbiy sifatida ishlaydi yoshlar jamoasida shunga man o'yinimizni e, bitta anaqasini tashladim to'liqmachini hamkasblaring bilan bitta shu o'yinni ko'rib baho berchi man juda ko'p joyda e'tiroz eshityapman katanisni tanqid qilib tashlayotganim uchun balki man tushunmayotgandirman qani shuni bir ko'rib baho beringlar dedim va u video man hali hech qayerda aytib bermagandim u videoni u yerda germaniyadagi o'zini kollegalari bilan o'tirib ko'rishgan bu yerda отрiв bor hujumga chiqishimizdagi qirqilganlar himoyalanayotgan paytdagi pozitsion himo butun emas bir yigirma besh daqiqalik lavhalar bor ya'ni himoyadagi standartlardagi ishlarimiz Aa, bu shimoliy koreya bilan o'yin birinchi o'yin o'sha o'yidan keyin man tashladim balki man tushunmasman futbolni o'shanda juda unaqa uzun narsa yozmadida qisqaloda uchta narsa yozdi bu yerda murabbiyni qo'li yo'q bu yerda shunchaki top o'yinchilarni kayfiyati holati va formasidan kelib chiqib ketadigan futbol bor bu yerda murabbiyni qo'li yo'q dedi bu yerda murabbiyni qo'li yo'q bu jamoada bu jamoada lekin himoyada uh, uh, anaqani aytib o'tdi uh, ashurmatovni yaxshi bittasi straxovka qilyapti ikkinchisi joyini yopyapti uchinchisi orqadan keladiganini yopyapti o'sha himoya himoya o'zi alohida o'ynayapti deyapti qanot himoyachilarini bittasi borsa bittasi qaytmayapti ok, yoki ikkalasi borsa ikkalasi qaytmay qolyapti bular o'zi alohida o'ynayapti deyapti maydon markazidagi ikkita futbolchi butun maydonni birlashtirishga harakat qilyapti lekin ba'zi vaziyatda raqib kuchliroq bosim qilgan paytda kuchi yetmay qolyapti hujumga qo'shilsa himoyadan uzilib qolyapti yoki himoyadan to'pni olib chiqib keta olmayapti oldindagi uchta futbolchi bilganini qilyapti xohlaganicha o'ynayapti va bu bunda murabbiyni imzosi yo'q lekin agar mana shunaqangi potensiali bor mana shunaqangi ham bizni ya'ni maqtadiki jamoada hamjihatlik bor ekan ahillik bor ekan bir birini tortyapti lekin <laughs> agar bitta yaxshi top murabbiy bo'lsa bu jamoani uch to'rt yilda umuman boshqa darajaga ko'tarib yuboradi deb aytib o'tdi maqtadi yigitlarni lekin murabbiyni qo'li imzosi ko'rinmadi balki u endi germaniyalik bolalar futboli murabbiy bo'lgani bilan d ular ham murabbiyku uni fikri xorijdagi odamni fikri obyektiv odamni fikri plyus ka masalasida biz qatarda bo'ldik osiyo chempionatida men ana bir narsa aytib o'tib ketay metroda ketyapmiz iroqlik murabbiylar muxlisl iroq bilan iordaniyada o'yninga ketyapmiz metroda chiqib qoldi ular qayerdan o'zbekistondan mistr kataemi dedi birorta zarba yo'q birorta hujumi yo'q 0 no win aytyaptiki sizlar <laughs> endi faqat durang o'ynaysizlar yutsanglar burunu yutasizlar hujum qilmaysizlar yettita odam himoyada o'tiradi to'g'rimi deyapti endi biz jalolxon turibdi besi akam turibdi uchalamiz qarab jalolxon endi inglizcha sal yaxshiroq gaplashadi ha shunaqa bo'lyapti siz bu halihech narsa emas dedi bu dedi qancha ko'p ishlagani sari dedi shuncha ehtiyotkor bo'lib ketirdi biz ham boshida kelganda rosa maqtaganmiz biza sizlarni yutib ketganmiz kатанец bilan toshkentda lekin oxirlariga borib saralashlarga boshlangan muhim bo'lib ketgan paytda biz sakkiz kishi bo'lmib ham himoyalanib o'ynaganmiz oxiri to'polon qilib mana shu janjallar bilan keyin baribir katanis ketuvdi postidan deb aytuvdida endi bilmadim balki bizni baxtimiz man o'ylayman bizni omadimiz va katanisni haliyyam postda ushlab turgan yagona narsa bu kvotalarni kattaligi sakkiz yarimtaligi va bizni shansimiz borligi va yaxshi paytda kelib qolgan terma jamoamizga va zo'r zo'r shogirdlari borligi yo'q bo'lsa ham o'ynay oladigan yo'q juda omadli trener omadi keldi kvotani aloqasi yo'q natijasi bor ya'ni hali hozir qanchalik tanqid qilmaylik yutqazgani yo'q o'shang uchunda o'sha babayan davri bilan solishtiradigan bo'lsak eronga ikkita uchrashuvda ham yutqazganmizu mana qarang jaloon turib mana shu narsani aytdim bunga tarjima qil biz yutqazmadik dedim biz avstraliya bilan durang o'ynadik biz mana taylandni yutdik biz yutqazmayapmiz biz erta qatarni ham yutamiz desak ha yutishinglar mumkin lekin bu futboldan zerikasizlar o'zinglar zerikaylik mayli <laughs> jahon chempionatiga zerikib chiqaylik eng katta plyusi natija va omadli mana uh, bu yo'li <coughs> ma hozirgi masalan man o'ylayman abramovni davrida masalan birinchi kelishida shunaqa sakkizta yarimta bo'lganda yoki mojali qosimovni birinchi kelishida balki sakkiz yarimta bo'lgandi hatto sanvel babayanni kelishida samvel bakani o'zi ham aytagan manda ham sakkiz yarimta bo'lganda man olib chiqardim o'sha tarkib bilan vaholanki manda eldor hali yosh bola edi japarovda spat edi o'ttiz to'rt yoshli genrixdan boshqa bizni qutqaradigan futbolchimiz yo'q edi tarkibda pasayish bor edi lekin mana bu sakkiz yarimtaga men ham olib chiqa olardi deb aytib o'tdi man o'ylayman omadi shugiveradiu gap unda emas sunaqa <laughs> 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 bu video faqat biznes egalari uchun reklamaga sarflayotgan pullaringizdan natija ko'rmayapsizmi u holda sport sportsuzga reklama bering biz sizga eng yaxshi narxlardagi yuqori darajadagi xizmatlarni taqdim etamiz biz shu paytgacha Cherry, tbc infin bank korzinka bilan uzum Technomart, setanta sports BNB, zamin qurilish apple adrenalin rash mavere plastics sinkrod cokant hotel kabi brendlar bilan ishlaganmiz va hozir ham hamkorlik qilib kelmoqdamiz sport su sayti va uning ijtimoiy tarmoqlari orqali bir oyda o'ttiz besh milliondan ortiq prosmotr qilingan bu deyarli o'zbekiston aholisiga teng degani qolaversa sport su saytida chiqqan ma'lumotlar foto va videolarni mashhur sportchilar o'z ijtimoiy tarmoqlariga qo'yishlari orqali auditoriya yanada kengayishi aniq shuningdek bizni qo'shni qozog'iston qirg'iz respublikasi tojikiston rossiya amerika va boshqa mamlakatlarda ham kuzatishadi agarda sizga ham mana shunday reklama xizmatlari kerak bo'lsa quyidagi raqamlarga murojaat qiling dastlabki 3 ta mijozga 20% gacha chegirmalar mavjud terma jamoa doim ish bo'lishi kerak ya'ni doim masalan hozir kata eng katta kamchiligi uning taktikasida emas trener belgilaydi qanaqa taktikada o'ynash lekin unga haqli tarzda qo'yilayotgan savollar bor masalan umuman kelganiga to'rt yil bo'ldi to'rt yilning uchinchi yilda u rasmiy o'yinlarga kirishni boshladi hmm. o'zi to'g'risi <laughs> bunaqa kar berila hech kimda bo'lmaganda bunaqa bo'lmaan bir yilu qancha uun o'n sakkiz oymi bironta rasmiy o'yin o'tkazmaganda ya'ni yaxshi yaxshi raqiblar bilan raqmlarlanyo xohlagan rotatsiyasini qilish mumkin edi xohlagan futbolchi xohlagan chiziqqa xohlagan anaqasini topish mumkin edi lekin bu ishlar bilan shug'ullanmadi keyin doim biz o'zbekistonlik murabbiylar o'sha babayam bo'ladimi abramov bo'ladimi qosimov bo'ladimi to'rtta beshta o'yinga kapadze bo'ladimi bitta o'yinga norasmiy berdiyev bo'ladimi tayinlangan bo'lsa ular baribir o'zimizning murabbiylar har doim bugungi o'yin bilan yashamaydi katanis har doim faqat bugungi kun bilan yashaydi xorijlik murabbiy shu kuper ham faqat bugungi kuni bilan o'ylagan u sal burnidan nariyoqqa qaramagan hech qachon chunki unga bugun olayotgan oyligi muhim va bugungi shart anaqa o'yinning natijasi yashi <laughs> qaysi biri to'g'ri deb o'ylaysiz bizga baribir mahalliy e, trener bo'lgani yaxshi chunki rivojlanadi mana hozir hech qanaqa stimul yo'qda masalan milliy jamoaga qo'shilgan so'nggi yillarda tarkibga qaranglar e, bu fayzullayev husanov endi ular ham borku hoji uh, uh, erkinovda ular ham olimpiadaga chiqdida milliy jamoaga chaqirilish uchun buzmagan e, taqillatmagan eshigi qolmadi buzib tashladi fransiyada bittasi moskvada yondiryapti buzib tashladida endi uni chaqirmaslikning iloji yo'q edi o'shani uchun chaqirdi va eshmurodovning baribir o'yinida pasayishi husanovni tarkibga kirishiga sabab bo'ldida keyin uning lansda o'ynashi eshmurodovning malayziya chempionatida o'ynashida majbur bo'ldi majbur bo'ldi ha persapolis persopolismidiperspolis persapolis bilan polisda o'ynagan oston bilan seskada o'ynaydigan fayzullayev uning uchun farq qilgan yo'q erkatans oston balandroq turadi baribir balandroq turibdi chunki u tajribasi bor va tarkibda undan oldin kelgan va mana bu futbolchilar bilan kommunikatsiya yaxshi shuni hisobiga hech qanaqa harakat yo'qda masalan super ligani siz yondirib uoishnz mumkin chaqirib e, olmaysizda gap maydonga tushib qaysidir o'yinni o'yin emas chaqiruv olmayapsizda yig'inga chaqirishmayapti chaqirib sen kimsan oting nima nimaga ne buncha sap sariqsan demayapti dinamoda yurgan bolagada biron marta yo'q o'zbek futbollar ichida eng ko'p gol urgan bola so'zsiz yo mana shu <gunl> savolni biron marta u borib hozir man aniq bilaman kattadan so'rasangiz tanimaslik <gunl> desa <laughs> <bir dáv> man ajablanmayman unman ham <iğenom> ajablanmayman <laughs> <bir dáv iğenom> undan tashqari bizda e'tibor bering hamma murabbiylar milliy jamoada ishlaganda qanaqadir tavakkallarga borgan biz hattoki tanimagan futbolchilarni ham e'tibor bermagan futbolchilarimizni ham chaqirganda yig'inlarga so'zsiz mundoq tarkibni qarab turib voy bu kim ekan bu b notanish familiya deb keyin qaraganmiz bu qayerda o'ynaydi qizilqumda o'ynaydi boyagida anaqada o'ynaydi deb' o'rta chunki qar kay, o'yinlar borib ko'rgan kür, kuzatgan boshqa qilgan hamkasblar bilan gaplashib turgan kimdir mana hozir aytaylik qizilqum murabbiyi katansga telefon qilib manda palon bola zo'r chiqdida o'zi hali o'ynagan yo'q uchta işte o'yin o'ynadi demaydida shuni bir ko'r demaydi chunki gaplashmaydi hamda katai hech yeah. kim bilan a lekin o'zbek murabbiy bo'lsa boru qanaqadir baribir kommunikatsiya bol, e, bo'ladi albatta bo'ladi masalan abramov shadrinni shunday tavakkal qo'yib yuborganda hamma anaqa qiluvdi paxtakor yeah. bilan o'yinda navbahoremi paxtakor bilan o'yinda ko'rganda bu kuniga o'sha kuniyo kechki payt pasportini olinglar ertaga biz bilan qayergadir uchadi deb olib ketgan yo bo'lmasa mirjalol akaning o'sha to'xtaxo'jayev masalasida gadoyev masalasida o'sha tavakkil hatto <imledim> o'sha şey, sanjar tursunovni ham ukrainaga ha. borib ko'rib olib kelgan sanjar yo'q o'zbekistonda oz shunaqa bunaqa ish qilmayaptiku k siz uni aytasiz o'zbekiston kubogi bo'lyapti yarim final paxtakor toshkentda navbahor bilan o'ynayapti biz lujada o'tiribmiz tepada mister kta o'tiribdi birinchi taym ko'rdi biz buni ikkinchi taym boshlan o'yin boshlandi ikkinchi taym navbahor daxshat bo'lib ketdiyu o'yin u yiqilib bitta qarasam yo'q ketyubordi birinchi taymni o'zida ko'rmadi ham oxirigacha u mana hozir katans oxirigacha qolsa siklning tarkib o'zgarishiga meni shubham bor hech kim o'zgartirmaydi unga unga aytyapmanku hozir siz tarkibni o'zgartirishingiz uchun siz uyda masalan aytaylik uyda masalan turgan mebellarni перестановкa qilishingiz uchun ham nimadir o'ylash mehnat qilishingiz kerakda masalan divanni bu burchakdan bu burchakka olsangiz demak televizor ham ko'chishi kerak qayqadir ishga talashadi ha u hozir tarkibga kimnidir qo'shsa nimadir qilish kerak u yangi taktika o'ylash kerak kimgadir moslash kerak nimaga hattoki zaxirada o'tirgan bolani ham qo'sh baribir har qanday odam hech kim yuz foiz ikkinchini takrorlamaydida nimadir o'zgarish qilishingiz kerak bo'ladi qilmaydi shuni unga nima kerak hozir u shundoq ham yaxshi natijasi bo'lib turibdi e, federatsiya hozir uni qaysi bahona bilan olib tashlaydi masalan ertaga xudo er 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 xohlasa yutaylik mayli qolsang mayli amirliklarni yutsak qaysi bahona bilan sen kasalsan debmi kasal bo'lsam ma mana natija qilyapmanku deydi yo'q o kerak kelmayapsan keraan desa mana shogirdlarim qilyapti mana faqat buguni bilan yashaydigan murabbiy deyapsiz xorijlik mutaxassislarni lekin mana shu buguni bilan yashaydigan mutaxassis bizni jahon chempionatiga olib chiqsada hozir muxlislar sabr kosasi stol bo'lganda bitta narsa ay uzoq yi yo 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 karim bitta narsa to'xtatib ket bu avvalgi o'ttiz ikktalik jahon chempionati emas bu dunyoni har mana hozir fifada ikki yuzta ikki yuz ikkitami ikki yuz uchta mamlakat bor va uni qirq sakkiztasi keladi de. bu degani har beshta işte. bu zimbabve e, uganda ugandashri e, lanka bangladesh o'zbekiston degani bu to'rtdan biri keladi degani bu endi bu avvalgi jahon chempionati emas to'rtdan birida umuman futbol yo'q да mana uchdan bir hali uchtauchdan biri keladi mana uganda singapur o'zbekiston yoki uganda malayziya o'zbekiston bu jahon chempionatini obro'si yo'q edi buni to'g'ri qabul qilish kerak u o'ttiz ikkitalikka chiqqanimizda bu daraja bo'lardi bu достижениya bo'lardi nу bizni fikrimizda chiqmaganimiz uchun qolib ketdiku mana masalan yevropa chempionatini ham sonini ko'paytirishdiyu oldingi xarizma qolmadi yevropada jahon chempionatida ham xuddi shunaqa bo'ladi o'ylamanglar biz guruhda argentina bilan yevropadan xorvatiya bilan afrikadan koddivor bilan o'ynamaymiz u yerda ham xuddi shunga o'zimizga o'xshagan jamoalar tushadi va juda ko'plab buni endi hozir qarang hozir olib tashlash kerak olib tashlashmaslik kerak buni o'ylab ko'rish kerak masalan hozirgi olib tashlaydigan anaqa taroziga qo'ysangiz faktorlar yetarlichada masalan uning birinchidan sog'ligi bilan muammos va bu ikkinchi marta bo'layotgani bu ish ikkinchi marta bo'layotganlik va unga qanaqa ertangi muhim keyingi noyabrdagi o'yinlarda ham uni kelish kelmasligi hech kim kafolat bermaydi bermaydi ikkinchidan uni kamchiliklari ko'p ishida haqiqatdan ham masalan rotatsiya yo'q yangilash yo'q yangi futbolchilar sinash yo'q juda judayam primitiv futbol futbol boshqa boshqa masalalar bu bor undan tashqari ham bor endi aytaylik olib tashladi ham deylik aniq olib tashlashsa hozir birinchi variant bu kapaiya u jamoani o'zgartiradi uning qanaqa o'zgartirishi tarkibni o'zgartirgandan keyin taktika o'zgarib boshqa bizga hozir shu narsa kerakmi qisqa muddat ichida ya'ni adaptatsiya amirliklar bilan o'yindan keyin olib tashlagan taqdirda ham bir oy ichida nima qila oladi sure. masalan uchta bolani qo'shib olimpiadani o'zini jamoasini ham rasvo qilib qo'yd hozir milliy jamoani ham rasvo qilib qo'yish mumkin bu endi biz siz bilan biz o'ylaydigan narsa emasda biz variant sifatida aytyapmiz olib tashla deymiz yo qolsin deyman siz aytasiz uni aytasiz endi u shu ishiga shu qaror chiqaradigan odamlar maosh olib o'tiribdi ular boshini og'rtyotgandir o'zi paradoksal holatda bizaga yoqmayapti lekin hammasi okey sizga yoqmaydi cha hammasi o'qiy emas siz ancha anaqa optimistroqmanda optimisroq ekansiz yo natija bilan o'lchanmasligi kerakda lekin futbol rivoji uchun masalan muxlislar nima bilan o'lchaydi mana oddiy misoljud muxlislar juda siz o'ylaganchalik emas agar futbol bo'lsa yutqazsa ham yutasa ham anaa u mazza qilmasmisiz o'yiga o'yiniga men masalan ko'rganman paxtakor stadionida abramov eng yaxshi o'yinlardan birini o'tkazgan yaponiyaga qbirb ha bir u o'yin biz juda yaponiyaga qarshi hech qachon bunaqa o'ynamaganmiz yutib turib oxirida urdirganmiz ha yutib turib oxirida o'tkazib qo'yganmiz lekin man o'sha kuni stadiondan chiqib ketayotganda ancha muxlislar orasida ketganman masalan bunaqa kayfiyatda muxlislarni ko'rmaganman adrenalin ha juda anaqa zo'r bo'ldi o'yin hech kim u durang o'ynaganligimiz yaponiya bilan hali safarda o'ynashi unaqa hech kim o'ylamayaptida o'yinning o'zida yoki toshkentdagi ikki ikki koreya ha yoki eron bilan ikki ikki ham shunaqa ishqilib o'yin yaxshi bo'lsa ja muxlislar anaqa qilmaydi keyin jahon chempionatiga chiqqanimizda ham boya xo'ja aytgandek hali shu bizga faqat chiqish chiqdi degan anaqa bo'lmasa gap status edi bo'ldi biz u yerda nima ko'rsatamiz endi masalan avvallari jahon chempionatiga skautlar boshlanmasdan borsa manimcha bu jahon chempionatiga ply ofdan kelishsa kerak yo'q keyin bu masalan u to'qsoninchi yillar gaplari u gaplar borku masalan jahon chempionatiga chiqsak unaqa bo'ladi futbolchilarimiz yo'q mana eldorni jahon chempionatiga chiqmasimizdan ham olib ketishdi hozir u zamon emas u sportimiz davlatimizni tanitadi bizga yaxshi yo'q hech kim hech kim o'zbekistonni hozir butun dunyo taniydi uning uchun biz olimpiadada oltin olishimiz milliy jamoamiz jahon chempionatiga chiqish degan gap yo'q o'lchov o'zgargan o'ch ol o'zgargan i skautlarga ham biz qanaqadir jamoamiz anaqa qilish masalan bir qayergadir chiqsak bizni futbolchilarimiz olib ketadi yo'q unaqa emas hozir biz jahon chempionatiga chiqdik chiqmaganimizda agar biz futbolchilarimizi xorijga eksport qilmoqchi bo'lsak bu shomurodovning romada ko'rsatayotgan o'yiniga ko'proq <laughs> <laughs> bog'liq to'g'ri husanovni lanster ko'rsatayotgan o'yiniga ko'proq bog'liq u milliy jamoamiz o'yiniga emas o'shanig uchun bu eski gaplar u to'qsoninchi yillardagi gaplar bu gaplar hozir onasi homilador paytdi bilyapti skautlar chapaqaymi unaqaymi ha lekin o'zingiz ham xohlaysiz bizlarga aynan mana shu status kerak jahon chempionatiga chiqqan termatemmolhichiq chiqsak chiqdik manga man ko'p aytganman biz hech qayerga chiqish uchun ishlamasligimiz kerak biz loyiq bo'lishimiz uchun masalan olimpiadaga chiqdik biz keyingi safar chiqmasak shu qilgan ishlarimiz xafada bo'lib ketdi xafada bo'lib ketadi to'g'risida biz loyiq Man, bo'laylik mana shu yaponiya koreyaga o'xshab ular doim chiqadiku demak ularni futboli o'zi o'sha darajadada biz futbolimizni ko'taraylik natija keladi futbolimiz katanisga kapadzega bog'liq bo'lmaslig kerakda masalan olimpik jamoasini tuzdi shu jamoada men o'ylayman kapadze bo'lmasa olimpik jamoasi bilan ham chiqa olmasdik <laughs> bo'lmasada demak futbolimiz hali e, tizimga emas shaxslarga tayanib turibdida e, biz unaqadan uzoqqa borolmaymiz hozir siz chiqsak bo'ldi deyapsiz ha mayli katas shu futbol bilan olib e, chiqadi ho'p katans ketsachi keyin nima bo'ladi o'shaning uchun biz shu darajaga chiqishimiz kerakki biz mayli olimpiada jahon chempionati natija ko'rsatmaydi hech bo'lmasa osiyodan doimiy olimpiada va jahon chempionati ishtirokchisi muntazam ishtirokchisiusiga aylanishimiz kerakda yo'q hozir siz aytayotgan narsa mana katanesdan biz faqat jahon chempionatiga olichiqishni oib chiqishni kutamiz uyog'ini kutmaymiz bizni maksimalimiz katanesdan faqat uyog'ini endi ketgandan keyin kutamiz yo'q katanes bo'lsa ham o'rniga boshqa birov kelsa ham men jahon chempionatiga xudo xohlasa chiqsak bunaqa jahon chempionatida hech qanaqa natija kutmayman chunki biz o'zimiz ko'zimizga hammasi chiroyli ko'rinadi man olimpiadada ham ketishdan oldin deyarli chempion qilib qo'ydikda bronza medal medali orqali haqiqiy darajamizni ko'rsatib qo'ydik gap bu yerda eshmatov toshmatning bitta qilgan xatosidan o'tkazib yuborgan golimizda emas umumiy saviyamiz shu umumiy saviya buni qabul qilishimiz qiyin amal ta taqal qilib olimpiadaga chiqqan jamoamiz jahon chempionatiga chiqsak ham amal taqal qilib jahon chempionatiga chiqqan jamoa bo'lamiz u yerda borgandan vay unaqa quralni ko'rib qurol oson tushdi uganda tushdi bizga chiqsak bu guruhdan chiqsak u yarim finalda argentina bilan to'g'ri kelar kelarekanmiz deb muxlislar o'ylaydi lekin bu hammasi xom hayol jahon chempionatiga chiqsak qaysi guruhga tushsak ham biz darajamizni shuni ko'rsatib qo'yishadi и keyin bu yerda yana e, bitta e, masalan mani xavotirga solayotgan narsa eldor o'tkir e'tibor bering hammasi bu yigitlarni praymini oxirgi yillari bular ikki ming yigirma oltinchi yilda shoma o'ttiz uch yosh bo'ladi masharipov o'ttiz besh yosh bo'ladi o'tkir yusupov o'ttiz oltidan o'tib ketadi odil hamrabekov o'ttiz to'rt yosh bo'ladi ya'ni bugungi hozir natija berib turgan jamoamiz hammasi yoshi katta futbolchiga aylanib qoladi ya'ni bular bir davr hammasi tengdoshku deyarli yonma yon katta <imitation> bo'lgan <imitation> futbolchilar va bu bu avlodni so'nggi rivokida so'nggi intilishi va biz ertaga jahon chempionatini qo'lga kiritganimizdan keyin absolyut pustota bilan qolamiz ya'ni bo'shliq bilan qolamiz bu yigitlardan keyin mana orqasidan agar katanist bilan ishlasak orqasidan kelayotgan bolalarni integratsiya qilmasak aytganingizdek abduqodir bilan abbos endi yorib kirishdiku endi hammada ham unaqa yorib kirishga sharoit bo'lmaydi kimlarnidir qo'shish kerak bo'ladi kimnidir o'stirish kerak bo'ladi o'shani uchun bu tomonlarni ham baribir o'ylash kerak ya'ni kelayotgan orqadan kelayotganlar ham baribir yaqinlashib qoldida bu vaqt tez o'tadi ikki yil ichida biz mana hozir birgina o'sha darvozabonni vaqtida qilmaganimiz uchun biz qancha darvozabon qidirdik terma jamoa uchun yoki birgina himoyachi masalasida tayyorgarlik bo'lmagani uchun markaziy himoyaga qancha vaqt ketdi o'zlashtirishga o'ynamagan futbolchi qolmadi markaziy himoyada o'shaning uchun e, man e, jamol akani boyagi fikrlarini tushuntirib ketmoqchiman bizda tizim shunaqa bo'lsa e, bizga shart bo'lmaydi albatta kimnidir topib kelish yoki kimnidir olib kelish tizim o'zi to'g'ri ishlasa bo'ldi shaxslar o'zgaraveradi tizim foyda keltiradi tizim g'alaba masalan germaniya ispaniya fransiya futboli nimaga oxirgi yillarda braziliya argentinadan o'tib ketib qoldi ya'ni futbol chiqarishda bu hammasi tizimda ishlayotgan edi tizim o'sha narsa evaziga yevropa o'tib ketib qoldi so'nggi yillar e'tibor bergan bo'lsanglar yaponiyada deyarli xorijlik murabbiy ishlaydi yo'q nechtadir so'nggi ikkita jahon chempionatimi uchta jahon chempionati o'zlarinikii birorta yoshlar jamoasida ham yoshlarda ham yo'q bo'lmasa ular o'sha biz bilan boshlagan payti faqat xorijliklar ishlardi ikki minginchi yillarda tizim yaratib oldi bizda eng katta muammo shu masalan ular o'smirlar yu o'n oltisi bilan milliy jamoasini o'yin taktikasida deyarli farq yo'q ularning trener qiladigan ishi bilasizmi deb ular trener qanaqa qilib o'lchaydi yangi taktika qilgani bilan o'lchamaydi mana bu o'yinnin oltmish sakkizinchi daqiqasida mana bu almashtirishni da, deydi de de de, zo'r sezdi deydi de. karim o'rniga ya, yaxyoni tushirdi deydi de, mana bu kamchilik yopildida biz kuchaydik deydi de. trenerga shunaqa baho beradi ular yoki aytadi raqibda deydi bittasi kam bo'lib qoldi qizil bo'lguvdi mana shunga deydi reaksiya berdi reaksiya berdi a bizda murabbiylar bu murabbiy kelishi bu bilmayman endi qanaqadir yangi xoqon kelgandek gapda umuman e, biz abramov kelsak boshqa futbol o'ynaymiz e, kta umuman boshqa futbol o'ynaymiz umuman bir biri bilan bir bitta ko'chada dey, yurmaydigan taktikalar lekin futbolchilar o'sha o'sha futbolchilar o'sha o'shanig uchun bulardagi muammo u yaponiya shu tizim qilib oldi bo'ldi ularga endi hozir xorijlik murabbiy boyagi murabbiy yaxshi yomonligi o'yinga reaksiyasi mashg'ulotlarda futbolchilarning jismoniy e, holatini yaxshi şey, va boshqa shunaqa narsalarda bizda o'zgartiradida e, masalan o'zimiz hozir aytyapmiz katais olib tashlasa yaxshi lekin temur buzib qo'ymaydimi deyapmizda de? de. hmm. de aslida unaqa bo'lmasligi kerak tizim masalan ispaniyada o'sha araganes davridan boshlab ikki ming sakkizinchi yildan boshlab kimlar kelib ketmasin baribir shu futbolda u yerda yamal o'ynaydimi villa o'ynaydimi deyarli farqi yo'q bir xil taktika bir xil ispan futboli bitta qarasa ko'rasiz bilasiz aynan o'zbek futboli qanaqa bilmaymiz biz olimpiya terma jamoasi butunlay boshqa o'ynaydi milliy jamoadan uchta bola qo'shilsa o'yinga chiqish olmaydi mana shu xatoni angliya terma jamoasi qilgani uchun ham hech narsa yutmadi yigirma birinchi asrda umuman hali oltih oltichi yildan keyin o'sha masalan har bir kelgan murabbiy o'zini uslubini olib kelgani uchun ho'p ertangi ba' bilan bo'ladigan o'yindagi taxminiy hisoblaringlar bu borada taxmin borasida anaqa optimistman xudo xohlasa g'alaba qozonamiz endi hisob aynan ha ikki nol deylik man aytmoqchi edim shu hisob mayli bir nol deylik gollarni kimdan kutyapsiz uni ham topib qo'ysangiz kanalga qirqib qo'yasiz aka anaqa eron bilan bitta vaziyat maharipovda bo'ldida umuman hujum yarata olmagan jamoadan gollarni kim urishi mumkin yana ikkita yana ikkita bir chirkmirk bo'lib ketsaam mayli bitta avtogol gol bitta shomurodovd bitta shomurodov bitta shomurodov ursin bitta yana gol ura oladiganlar kimlar bor shukurov deyishumin fayzullayev o'ynamasligi mumkin ostonham o'ynamasligi mumkin o'ynamasligi mumkin har bitta zarba shukurovdan siz bekor ketmasin qalaversngiz manda shukurov gol ersa kerak manimcha man ham ikkiyu nol versiyasini tanlayman husniddin aliqulov bilan mashadan gol kutaman va manda savollar bor edi marhamat juda yam ko'p keng keng masstabda gaplashsik sal toraytirsak masshtabni hop oston urunov maydonga tushmaydi abbosbek fayzullayev ham maydonga tushmaydi hojimat terhkinovdan qanaqa o'yin kutasizlar agar tushadigan bo'lsa yo' o'zi tushadimi hojima erke u agar variant qolmasa tushadi bo'lmasa tushmaydi variant qolmadi yo'q yo' yo'q aziz turg'unboyev bor aziz himoyada yaxshi atrabotka qiladi biz jamoani birlashgan ar amirliklardagi yig'inlarida ko'rguandik terma jamoani hojimadmi ko'p urishadi murabbiy ortga qaytmaslik uchun juda ichkariga kirib ketib qoladi vingerdan hujumga yaqinroq o'ynaydi aziz juda yam tartibli o'ynaydi uni juda ko'p maqtardi mashg'ulotda juda ham mehnatkash manimcha turg'unboyev versiyasini tanlasa kerak katta ehtimol bilan i plyus aziz turkiyada hozir eng muvaffaqiyatli o'ynayotgan bizni futbolchimiz left keyin yana bitta savol bor uchta to'rtta qisqa qisqa savollar beraman radmanovich bobur abduxoliqov o'sha jamoada eldor shomurodovga alternativ yo'q dedida saviyali hujumchi yo'q dedi o'ziz ham kanalingizga kanalzgaziz nima u bobur abduxoliqov shunaqangi nol deb hisoblayaptimi yoki shunchaki boya aytganlary abduxoliqovga baho emas bu yerda eldorni o'rniga man ham qo'shilaman uni gapiga eldor darajasida yo'q masalan u darajani bular yaqinlashtirish uchun hech kim bilan mehnat ham qilgani yo'qda masalan yaxyo hamma efirga chiqsa hamma ko'rsatuvni yaxyo olib borsa siz hech qachon yahyo darajasiga chiqqanmay aytdi kabel tortib yurib lib ketaverasiz shunday gapda bobur bobur ham boshqa hujumchilarimiz ham hattoki kabel tortish tugul bu studiyaga kirgan yo'qda hali shu studiyaga kirishi mumkin bo'lganlar ro'yxatida bo'ladigan progress uchun bu uning uchun superligini kuzatish kerak uning uchun a sahna o'yinlarini kuzatish kerak yo'q unaqa aytyapmanku o'zbekiston kubogini birinchi taymida ketib yuboryapti markaziy o'yinda o'yinni mana eldorni olib tashlasang bobur tushirsa am unga yarasha boya aytgan ko'p aytdii taktikani o'zgartirish kerak bo'ladi chunki to'xtatish kerak bo'ladi babor boshqa bobur boshqa u bular uni qilishni xohlamaydi bular ha kataisk qo'yib bersangiz o'n bitta futbolchi bilan o'ynab beradi to'qson daqiqa daki tushunarli birlashgan arab amirliklari derma jamoasini uchta de o'yinini ham statistikalarini o'yindagi haylaytlarni ko'rib chiqdim birlashgan arab amirliklari uchala o'yinda ham to'pni nazorat qilmagan kamroq hujum qilgan kamroq zarba bergan hatto shimoliy koreyaga qarshi am nia deb o'ylayszbilahgan arab amirliklariga qarshi o'yinda ko'proq hujum qilib birinchi raqamli jamoa bo'lib o'yna olamizmi yo' qanaqa tob yo'q birlashgan birlashana o'ynay olmaymiz chunki biz unaqa o'ynashni bilmaymiz hozir eng katta muammo birlashgan amirliklarning pressingi ular ham shunaqa o'ynamas ekan chunki biz bitta o'ninchi raqamli eronlik ular ularda bor variant bitta shunga to'p tushganda bizning butun himoya chizig'imiz panika bosib <mah>, ketadida u panika bitta o'sha to'pni qabul qilib olganda butun himoya chizig'imiz bu husanov uh, deysizmi darvozabon deysizmi ashurmatov deysizmi aliqulov uh, uh, kim uh, sayfiyev nasrullayev nasrullayev alijonov uh, odil hamrobbek hammasi panikada e, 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 agar yoniga tarimov bilan azmullar delar kelib sal yugurgandayda bizni yirik hisobga o'tib ketadi qilmadi ular bitta o'ninchi raqamni o'zi shunaqa muammolar yaratdi bizga и man e, eron bilan ularni o'yinini ko'rdim hmm. o'shanaqadan ikkita braziliyasi bor hmm. ha buni pintu bilib bel turibdi biz umuman panika biznikida himoyada chunki hech qanaqa himoyadan to'p bilan chiqib ketish variantimiz yo'q uni hech qaysi mashg'ulotda me ishlamaganmiz Taip. ha ular uchta futbolchisi shundoq bosim qilsa himoyamizga biz o'zimizga o'zimiz ur beradigan darajadamiz lekin shunaqa holatda ham siz optimistsiz ikki nol hisobida' men <laughs> endi bu xudodan so'rayotganim albatta <laughs> albatta <Xab, gülüyor> hop oxirgi savolim oxirgi savolim hisobni to'g'ri topish endi boshqa masala kelinglar bizada eng ko'p rotatsiya bo'ladigan qanotlar qanaqa tanlov bo'ladi qanotlarda sizlarni fikringlar mana o'tgan safar qanot himoyasi alijonov tushganda o'yin keskin o'zgardi ikkinchi taymdada ozgina ha chunki alijon to'pni boyagiday dushmanga berganday emas to'pni yerga tushirdida aniq uzatib va unga qulay oyog'iga berishni boshladi salmandara faqat uning jismoniy holati hozir alijonovning jismoniy holati man kechagi o'yinndi ko'rdim bu anaqada darajada terma milliy jamoa darajasida o'n besh daqiqaga Hmm. yo'q muammo bor ekan hali u biz bilgan alijonov u yuqori sport formada bilmayman qanaqa o'ynaydi bu kamchiliklarni katais ham ko'rgandir yordamchisi ham ko'rgan qanaqadir biz bir qanaqadir bez panikka bir to'p bilan ushlab sal e, o'ynamasak bilmadim bu yerda endi bitta yaxshi tarafimiz bor bizni futbolchilar amirliklarnikidan aniq kuchlida hmm. futbolchilarimiz masalan jalolidin kerak joyda pauzani ushlab masalan to'xtatib masalan u qanotga ko'chirib bu qanotga ko'chirib qanaqadi qilsa keyin birinchi kecha o'yinda juda g'alati anaqa tarkib bo'ldi masalan sayfiyev bilan fayzullayev o'zini qanotida emasda ikkalasi ikkalasi ham ali bitta qanotga biz o'ziga noqulay bo'lgan futbolchilar tushirib qo'ydikda bunaqa g'alatida bu hech qaysi hech yo'q bitta bittasi bo'lishi kerakda o'zini pozitsiyasida o'shaning uchun shunaqa xatolar qilmasak mayli o'sha nimaga turg'unboyev tushirmadi turg'unboyev osiyo kubogida o'ynadi yondiruvdim unda noiloj edi majburiy tushirishga boshqa variant yo'q edi qiziqdi mana farrux sayfiyevni ham nimaga oldi sariq sarkarchkasi uchun oldi bo'lmasa alijonov tushrmasdi sarkachka olib qo'ydi birinchi ham yan bitta fol qildi qizil yaqinlashgani uchun oldi noiloj qantam muammoda ha hozir o'zgartirish ya'ni o'yinni o'zgartirmoqchi bo'lmadi u u o'sha sariq qizilga bo'lib ketmasin deb ehtiyot ehtiyotini qildim uyerda shu majburiy o'zgarish bo'ldi man o'ylashim bo'yicha standart vaziyatlar hal qilish kerak bu o'yinni и albatta futbolchilarimizni mahorati yana eng muhimi muxlislarni qo'llab quvvatlashi stadiondagi bu ham baribir impuls beradi bu katta impuls beradi va umid qilaman o'sha kuni stadionni to'ladi ertaga va chiptalarni juda qimmatdan olibormanglar ogohlantirdi sizlarni ehtiyot bo'linglar dedim olti soat oldinha bitta o'sha masala o'sha siz haqsiz qanaqa bo'lsa ham chiqaylik qanaqa bo'lsa ham yutaylik tarkib muhim emas qanaqa bo'lsa chunki n o'ylab ko'rapmiz asrlardan beri o'zgarmay kelayotgan bir haqiqat bor g'olib muhokama qilinmaydi degan sizlar g'olib bo'linglar biz muhokama qila olmay qolaylik qilolmay qolaylikkta terma jamoadagiterma jamodagi umriga baraka sog'ligga ipoteka kredit ho'p mana shu yuqori notada xayrlashamiz xudo xohlasa ertaga terma jamoamizga omad yor bo'lishini tilagan holda jamol aka rahmat kelganingiz uchun karimxoji barchaga rahmat bizni kuzatishda davom etinglar